Keroy, bir oyda 1000 dollardan 1500 dollar sof foyda topishni olasizmi? Xo'p, qanaqa qilib? Qanaqa qilib deysizmi? Man sizga o'rgataymi? Faqat jiddiy bilan qarab turasiz. Qarang, hozir o'zimiz tashlabki akademiya degan o'quv markazi ochilgan. Bu o'quv markazida konditsioner, холодильник, elektr, Ariston ta'mirlash, kir yuvish mashinalari, undan tashqari barcha texnika xizmatlarini o'rgatadigan o'quv markazi ochilibdi. Yo'q, qayerda bu? O'zimizni Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Qarang, bir oy ichida 100% sizga o'rgatib berar ekan. Undan tashqari sertifikatlarini ham berishar ekan. Undan zo'rini aytadigan bo'lsam, bu o'quv markazida yotoq xizmatlari bor ekan. Yotoq xizmatlari qanaqa deydiganlar uchun, do'stlar, qaranglar. Siz Qo'qon, Andijondan bo'lsangiz, bemalol kelib yotoq xizmatlarini o'qisangiz bo'ladi bir oy ichida. Bunaqasi bo'lmagan. Undan tashqari ish bilan o'zlari ham ta'minlab berishar ekan. Pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilsalar, yana ham to'g'riroq ma'lumot berishadi. Undan zo'rini aytadigan bo'lsam, mana shu videoda срочный xuddi shunaqa joyda o'qiyman degan do'stlarga tashlab beringlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Videoga bitta layk bosib esdan chiqmasin, kommentariyga "Ukajon, bosing gazini" deyish esdan chiqmasin. Kurka ko'ryapsizlar, hamisha g'alati bo'laverasiz.